bez ishi 5 g'oz bezlar zamon. Va sharabara keldi mana, chiqinglar. Biz bugun Chechenkan uyga tinch to'qigani keldik. Faqat ketasizlar. Rastiti. Rostdan ovqatda keldingizmi? Ya, kelinglar. Assalomu alaykum. Uyda yotgan narsa bo'ladi, ishlatmaysiz, foydalanmaysiz, lekin kimdirga kerak bo'ladi shu narsa. Bormi shunaqa narsa? Yonishi mumkin bo'lgan joyda yonolmagan shag'am olyapmiz. Qancha bu? Qimmatingiz. 12 ming beraman. 60 ming. 12 ming zo'r narx bu. 15 ming bo'ladimi? Ha, 15 ming. 15 mingga sotib oldik. Telefon qilib olib ketinglar bizdan. 15 mingga sotasizmi? Ha? Ha, qo'ying ustiga o'zingiz tiklab oling deb yangi narsa beraman. 500 ming deysanmi? Voy, voy. Hozir yerda narsa bor. Nima bu endi? Sharmishyoqda. Necha kunda yurdingizmi? 40 kunda. Nima bu o'zi? Shampun geldilar uchun. Hozir endi to'rtga yuvinmaganmiz shunda. Bular necha pul bo'ldi bo'pti? Men 5 mingdanman. Onasiga. beraman. Sizlar bilan kelisha olmadik. Ana Gultubey menga yoqyapti-da, olib ketamizmi? Qaysi Gultubey? Zo'rg'a topdim uni dizayndagi. Bu sizga aniq kerak. Lekin sir ichida nimaligi narxlashamiz. To'g'ri kelsa ichidan nima chiqsa ya, peshani. Ichida nima borligi sir. Bitta ko'tarib ko'ring. Yo'q, ko'tarisham mumkin. Demak, hech narsa yo'q. Ayting, narxini ayting. Necha pul lazım? 300 ming. 100 ming arzimasak. Peshana deyapman-ku. Hozir 500 minglik narsani 15 mingga oldik. Bu 300 ming bo'lsa 6500. Bo'ladi. Mojik. Mayli, biz 7 ming beramiz. 15 ming. Qani, Qani. Shu karobkani o'zida. Qilib. Bu peshana. Do'stlar, karobka oldik biz. Yo, qopda o'lmayapti, yana nimadir toping. O, Chechenka mujik. Buni to'yiga ham qimmat, qarang mana. Anaqa haqiqiyda. 700 mingga olganman. 500 mingga olgan narsani biz 15 mingga oldik. 20. Chiroyli narx bo'ldi. Xo'p, desam ketasizlarmi? 100 mingga beraman men. Qimmatda. Qimmatmas, sobun 500 mingga bemalol olib ketishadi. Oxirgi aytilgan narx 30 mingga beraman. Yo'q. Olgan odam ham mazza qilsin, duoda duon tegida qolib ketdingizlar. To'g'ri. 50 ming? 50 mingga berakanmi? Rozimi? Na. Endi keyingisi kim bo'lishini kommentariyada yozib qoldiringlar. Hidi zo'r ekan, 15 mingga ko'ndirdik. Biz yomon yeb qo'ydik-da, karobkamizni 7 mingga oldik. Opa narxida adashib ketdilar menimcha. 50 mingga savdolashib pishirib qo'ydik. Mazza qilib savdolashdik. Shu narsalar kimga kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqinglar. Keyingisida kim uyiga borishimizni sizlar kommentariyada yozib ketinglar. Shoshilinglar. Chechenkadan olgan narsalarimizni sotgan odamga hozir chiqazib yuboramiz Yandexdan. Olib olib, bizga yozib qo'yinglar, olib oldim deb. Ha, shag'am mana buni ichida. Ha, bu o'zi qattiq turibdi. Mayli, rahmat. Assalomu alaykum hammaga. Mana Charabara komandasiga rahmat. Avval narsalarni, bunaqa chiroyli narsaga keyinchidan shag'amlar chiqdi. Hammaga rahmat.